parvarish aylab, ikki dil bu xutni husni baxt deb bildilar. Aziz el yuraklar rishtasin bog'lab, qutlug osmonaga olib keldilar. Muborak atalmish to'yidir bugun, do'stlar tilaklarga shaylar kalomin, onasi bag'ridan uchgan kabutar, bajo aylar, ko'ring kelin salomin, nevara chevara to'ylarin ko'rgay, erkalab aytishgan so'zlarin ko'rgay, yuz yillik umrining yuzlarin ko'rgay, katta enangiz Halima enangizga ta'zim bilan egilib-egilib qayda-qayda bering salom. Ushbu damdir o'zga damni dam demas. Og'aynilar xizmatga shay, g'am emas, hammasi zo'r bir-biridan kam emas. Ne'matjon akangiz Gulchehra chechangizga ta'zim bilan bering salom. Essam olim debdi yetmasa bu jon, inimning to'yida aylay armog'on, xizmatda yurt bir yon otangiz, enangiz bir yon. Norimbat otangiz Manzura enangizga ta'zim bilan egilib-egilib bering salom. To'y to'rida bugun aziz mehmon bo'lsin, duolari boshingizda posbon bo'lsin, har ko'ringanda iqbolingdan shodmon bo'lsin. Shukurjon enangizga, momongizga ta'zim bilan egilib-egilib bering salom. Ko'z oydin deb mendan oldin aytgan aysin, o'tirganmi turgan bormi, yotgan aysin, men topmadim shundan zo'rin, topgan aysin. Ko'zlari oydin, to'ylari muborak, qayin otangiz Maqsud otangizga ta'zim bilan egilib bering salom.